Salom. Yana men Akjota video boshladim. Hozir mana yana futbol 2026-yil keldi. Hammangizni yangi yil bilan tabriklayman. O'tib ketgan bo'lsa ham. Lekin hozir penaltilar seriyasi qilamiz. Endi qattiq o'yin bo'ladi. Bosamiz gazini. Hozir mana penaltini shtrafnoy udarmi? Mayli, penaltilar seriyasini tanlaymiz. Xo'p, mening jamoamni Real Madrid bilan ularning jamoasini Barcelona bilan hozir finalda o'ynab ko'ramiz. Qani, kim yutarkan? Real Madrid. Penaltilar seriyasi. Mbappe. Hop. Va gol. Penaltidan Mbappe ketdi. Mbappe gol urdi. Hop. Bu yoqqa qilamiz. Lewandowski gol emas. Hop, Kurtva to'sib qoldi. Slang boshini ismi. Va gol. Rodrigo o'zini jonajon ekan. Va gol ulardan. Hop, Rafinhadan gol. Endi biz gol. Zo'r gol. Hop. Pedri. Va gol ulardan ham. Mayli endi. 3-2. Valverde. Gol Valverde. Hop. Endi hop Olmo. Gol olmadi. To'g'ri 2 hisobda yutdim. Hop. Hozir yana bir marta o'ynab ko'ramiz. To'g'ri hisobda Barcelona yutdi. Agar shu videoyimga 5 ta like yig'ib bersangiz, penaltilar seriyasi emas, oddiy o'yinni ko'rsataman. O'ynab beraman. Lewandowski oldingi pasini to'g'riladi. Rodrigo gol. Qaraba. Gol Rafinha. Hop, gol Vinicius Junior. Hop. Kurtva gol emas. Pedri. Hop, Valverde Puskas. Ko'rgan bo'lsanglar Atletico Madridga qarshi Real Madrid o'yinini Atletico Madridga Valverde chotki udar bilan nima berdi-ku? Ko'rdinglarmi? Yana 4-2 hisobda yutdim. Hammaga xayr.